akalarım, apalarım, ertaga meni tayin bo'lmoqchi. Assalomu alaykum hammaga. Azizlar hammalaringiz sog'-salomatmisizlar? Ertaga sitorani to'yi bo'ladimi, yo'qmi? Xullas, shu uchun Jamshid Ismatovni hozir chaqirdik. Jamshid akam kelishidan oldin men sizlarga bitta gap aytib o'taman. Do'stlar, shu video keng ommaga tarqalish uchun bitta like bosinglar. Sababi bir oy oldin shu inson vaqtimni topaman deb oilaviy sharoit og'ir bo'lganligi sababli mana shu xonadonga pashti 2 oydan beri videoga chiqib yuribdi. Xullas, Jamshid akam birgalikda kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, salomatmisiz? Yaxshimisiz? Sizlaringiz yaxshimi? O'ting. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli bobojon o'z kanalini kuzatuvchilari hamda Sulton bobo kanalini ashaddiy kuzatuvchilari, sizlar bilan anchadan beri ko'rishmagandik, ishlarimiz bo'lganligi uchun hammalaringizga kattakon rahmat aytaman hammalaringizga. Mana bugun bobojon mana shu xabarni aytgandan keyin va nihoyat to'y boshlanibdi. Tabriklayman bobojon. Sog' bo'ling, 2 yosh baxtli bo'lsin. Qanday singlim, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Tanijoningiz omonmi? Mana men sizga vaqtida aytdim, sabr qilsangiz, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi deb. Iloyim baxtli bo'ling. Biz qo'llab-quvvatlaymiz. Nima gap bo'lyapti? Nima kamchilik bo'lyapti? Xullas, hozir kamchiliklarni aytaman. Jamshid aka, bilasiz, Sitora singlimizni oilaviy sharoiti qiyinligi uchun xalqimiz ham yordam bergan bayramlarda yoki undan oldin siz bilan birga to'y qilamiz deb 40 ming rubl ham yig'gan. Xalqdan yig'uvdik to'y uchun. Chunki bir insonga turmushga chiqaman dedi. Shu videoda qisqa aytib o'tay. Kim uylanadi, kim turmushga chiqadi, uni biz hal qilmaymiz. Ota-onalari hal qiladi. Baxtini Alloh beradi. Sizni biz YouTube'da yoritib berib, sababchi insonmiz. Xullas, o'z tengini topibdi. Endi kuyov bola ham shu yerda. Eng asosiysi uylanadigan yigit sog'lom. Ammo Farg'onada 8 jannatni qurgan bir qora akamiz bor edi. Ismlari yodimdan chiqdi. Sohib qora aka. Ha, sizni ham finalimga kelgan. Sohib qora aka, ko'rayotgan bo'lsangiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, agar ko'rayotgan bo'lsangiz. O'sha uyqigandi 8-sa. 8 jannatning 8-inchi uyini o'sha kuyov bolaga bergan ekan. Sababi kuyov bolani oilaviy sharoiti og'ir bo'lganligi, boshida otasi yo'qligi sababli o'sha uyni bergan ekan. Endi yigit bola ishga kirgan, ishidan orttira olmayapti ekan, to'y qilishga mablag'i yo'q ekan. Bo'laydigan gap shu. Endi qizimizda ham sharoiti yo'qligi uchun kelgan bizga. O'zlari kvartirada turadi, o'zlarini uy joyi yo'qligi uchun qiynalgan bu oila. Yigit bola esa o'zi aslida men to'y qilaman degan joyida yigit bola o'zida ishlaydi. Keling, keling. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uka, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Xullas, bitta salomlashaylik. Assalomu alaykum. Kelinni oldi o'tdi. Kelinni oldi. Assalomu alaykum, Sulton bobo va bobojon o'z bobojonimiz. Baxtingizni topishga sababchi bo'lgan kanal bu. O'sha oilangizga katta rahmat. Bolalaringizga shukr. Qarang aka, bilaman ozgina hayajon bor. Oilaviy sharoitingizni endi aytay turdim mana. O'zingiz ayting. Marhamat. Oilaviy sharoitimiz o'rta hol, shu o'sha sog'on qorakani o'sha 8 jannat eshigi degan 8 ta qurilgan uylardan bittasi sizlarga berilgan ekan. Hozir bobojon aytayapti. Qanday, yaxshimi hozir yashashlar? Yaxshi. Xullas, men aytay, baribir bu kishilar xijolat bo'lyapti. Bu insonni to'y qilishga mablag'i yo'q ekan. O'sha nima edi? Qaysi oy dedingiz? Kuzdami? Kuzda to'y qilaman deb qiznikiga kelgan ekan. Menikiga kelmasdan oldin bular qizlar ko'rishgan uyida to'liq maslahat qilgan. Endi qizni ota-onasi aytdi-ku, meni qizimni butun dunyo ko'rdi, o'z baxtini izlab chiqqanini. Biz shuning uchun bobojon o'z xonadonida to'y qilamiz deb qizni ota-onasi aytibdi. Lekin o'sha qizni sharoiti yo'qligi sababli bu akamizni ham o'sha oilani boshqaruvchisi shu ishlaydigan odam mana shu xullas to'y qilishga sharoiti yo'q ekan. Biron kishidan qarz olib o'sha to'yni qilib keyin qarzini beraman dedi. Men hozir kimdan qarz olishni bilmayman. Shu uchun mana shu videoda promoy yoritib berdim. Xullas, ozroqdan bo'lsa bizga ko'mak kerak. Ertaga to'yni o'tkazishimiz kerak. Ras shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa bobojon nima deydi? Bitta naqlni eslayman. Har doim bilasizlar, mana shu aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz qarzoda to'yqi xotin foydaga qoladi degan gap bor. Ha, o'sha maqolga qo'shilgan holatda mayli gap
nima emas, mana shunaqa holatlarda jigarlar bilasizlar, sizlarga yuzlanganmiz. Agar kimdir qo'lidan kelsa, bu hammaga majburiy emas. Kimdir qo'lidan kelsa, va nihoyat shu Sitora singlimizni to'yi bo'lyapti mana shu ukamiz bilan. Ular baxtli bo'lsin. Qo'llaringizdan kelgancha bilaman mana shu yerda bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, Bobojon o'z kanali, Shoshu TV kanali hamda Sultan Bobo kanallari har doim bir insonga yaxshilik qilish mavzusida videolar olib chiqamiz. O'shuning uchun qo'ldan kelgancha harakat qilsak, Bobojon xudo xolasa mana erta biz ham xizmatdamiz. Bütün o'sha yubor tispay jamoalari bilan birga mana shu yerda qanaqa xizmat bo'lsa, biz qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Shu yerda assalomu alaykum hammaga. Hammalaringiz yaxshimisizlar do'stlar, akalar, opalar. Shu sizlar bilan birgalikda biz ancha katta ishlarni qildik. Jamshid aka, Bobojon bilan birgalikda o'ylaymanki, bunisi ham a'lo darajada bo'ladi, nasib bo'lsin. Zo'r bo'ladi. Ertaga mana shu paytda mana shu yerda shunaqa chiroyli to'yni ko'raman deb intiq bo'lib kutayotganlar, jigarlar, o'sha uchun bitta-bitta go deydik-ku. Do'stlar, bo'lay degan gap boshim to'ydan chiqmasin degan yaxshi insonlardan mana shu to'yga ozginada bo'lsa o'z hissangizni qo'shib yordam beringlar. Mana shu yerda o'sha karta yozganmiz. Dilingizda qancha bo'lsa, mana shu 2 yoshni o'sha oilaviy sharoiti yo'qligi sababli biz sizlarga yuzlanyapmiz. Xullas bir kishiga og'irdir, ko'pchilikka qiyin. Hammaga majburiy emas. Agar kimni sharoiti bo'lsa, Sitora singlimizni qizim degan, opam degan insonlar bo'lsa, mana shu akamizni ham o'zimni farzandim yoki bo'lmasa akam, ukam degan insonlar to'yiga men yordam beray, o'z hissamni qo'shay, shu to'yni ozginasi bo'lsa sababchisi bo'lay degan insonlardan bitta Alloh yo'liga boshidan to'y chiqmasin, arimasin. Faqat to'ylar bo'lsin xonadonlaringizda. Xonadonimda to'y bo'lsin degan insonlardan bitta mochni patechka kutib qolamiz. Jamshid akam fikrini eshitib, shu bilan xayrlashamiz. Bobojon, siz qarang, ertaga agar ertalabdan to'y bo'layotgan bo'lsa, nechida har doimga plan, har doimga shunaqa holatda to'y qilamiz. Bularni faqat bitta narsa endi aytadiku, kuyovimiz Farg'ona vodiysidan ketdi. Samarqandliklar mehmondo'st. Ertaga o'sha kelin kuyovni olib, Registonni bir aylantirib, chiroyli qilib, kechki payt bu yerda to'y qilsak, ertaga bosh-qosh bo'laman o'zim. Xudo xohlasa, ertaga vodiyga borganda ham Registonda shunaqa bir chiqib to'yimiz, bu istalik, bir chiroyli qilib zaks marosimi bo'ladi. Xullas to'yimizda kamchilik bor, xudo xolasa to'y qolmaydi degan umiddamiz. Bitta zo'r paddeshga berib yuborsalaringiz, nasib bo'lsa erta to'yda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr, zaksda men o'zim turib beraman. Bo'ldi, gapirish mumkin emas.